bilmişim bir bir oğul balan zoriga. Gelip bir şunca adamını ölümüge zamin bo'lgan. Qaysi bizga yordam beradigan odam bor? Kim chiqadi? Qarang, nima kerak buni ot o'yindi. Prezidentdan qo'qib yo'lni qivordimi? Kim hayotdan ko'z yumgan? Qo'qib yo'lni bir chekada qonlarini yuvib, hammasini o'rnini o'rniga qo'yib, respublika komitasi qatga qaragan bu masalada ota-bola ham o'lgan ekan. Buni ortida kimlar turibdi? Ahvol qalay aka? Mani qadini qo'lolayapman dedim. Kasal olsa skori deyip ki, unamasa kişen sohap ki deyip. Aylık kıyan ki. Bak dostlar, hazır ki payıda Andijon vilayeti cinayet işler boyunca her sudu da durupmuz. Hürmetli dostlar, bundan bir 6 ay ilgari bir müracaatı yaratkanız. Yaptı etkeni. Şu natoru malumat birgeni tüfeli odamlar cüde köpü beni oylamda tacavuz kıldı. Kümüş ortağımda, oğlumda, nevarlarımda, kızlarımda, kelinlerimde bular jabr totdi. Mana uni qachon qo'yganingiz bizda ham ayb bor, chunki biz ham faqatgina bizga ham kelishmagan. Bizga o'z boshimchalik bilan bekitib ochgan, yo'lni ta'minlamagan, splashnoy palasalar bilan, zinaylar bilan ta'minlamagan avtobus haydovchisi o'z yo'nalishida harakatlanib kelayotgan bo'lgan. Furgon avtomobili stressga chiqib borib urishga majbur qilib urgan. Xuddi eko texnik hech qachon unutilmagan voqea bo'ldi-da bir murli. Çam hiç am o hatırada isten çıkaralmadıgın bulduklar ya kıyım. Maşa, avtobüsde maşette oturup gitti oğlum. Fura geldi yol. Hafta yol hatırları, furanın yolunu bekti koygan eken. Tosun koygan bitonlar bilan, balon bitonlardan o tosun koygan bitonlar. Dajda adam ölçüden mükemmeliyeti bulmaydı. Boston, tumanidagi bir noxush avto avariya masalasini yoritganmiz. U yerda bir necha odam hayotdan ko'z yumgan. Aynan yo'llardan foydalanish qo'mitasi, respublika qo'mitasi qatga qaragan bu masalada. Aynan shuncha odam o'lgan cho'r nazoratni nega yo'qotgan? Menga shu qiziq bo'lyapti. 22 kilometr yo'lni ta'mirlash uchun 2013 yil bo'lgan tenderda Rezina Optima degan firma yutib olgan. O'sha Rezina Optima nahotki 10 yildan beri bu yo'lni ta'mirlash paysalga cho'zilib kelgan. Aynan bu Rezina Optima bitta firma bo'lsa, aynan buni nazorat qiluvchi respublika yo'llardan foydalanish qo'mitasini rahbarlari qatga qaragan. 10 yildan beri sizlar remontni tugatmayapti. Nima sababdan remont tugamay turganligini nimaga sizlar ahamiyat bermagansizlar? Shuncha odam o'lib ketgancha bular qarab turgan. Aynan mana shunaqa firmalarni gen prokuratura nazoratga olmasa bo'lmaydi. Bu masalaga kim munosabat bildiradi? Vodiy 24 tahririyati muxbirlari bu masalani to'lig'icha o'rgangan, to'lig'icha ichiga kirgan va o'zining munosabatini berib qo'ygan tarmoqlarda. Lekin bu yerda respublika yo'llardan foydalanish qo'mitasi nimaga nazoratni paysalga cho'zgan? 22 kilometrda 10 kunda bitirib qo'ysa bo'lardi, agarda yaxshi yondashganda. Lekin bu Rezina Optimani xodimlari tomonidan moliya pul ajratib bermaganligi uchun shu paysalga cho'zilib kelgan deyapti. Moliya qatga qaragan. Muddat degan narsa. Boshqa narsa qatga qoladi. Muddat bo'yicha tugatilish kerak-ku bu yo'l. Nima sababdan shuncha cho'zilib kelib turib, shuncha odamni o'limiga zomin bo'lgan. Asha o katta miqdorda pul yeb o'tirgan rahbarlari javob bersin. Endi shu men qizimni davolatishim kerak. Uni uchun mablag' kerak. Men o'zim pensiya olsam, pensiyamni yetirsam, mehmonxonani kuzatsam, endi menga mablag' kerak. Ularga ariza yozib berdim. O'zini summani aytib, endi uni menga kim beradi? Aytishyapti. Agar mana uni nima qamalib ketsa yo'l soz boshlig'i. Hech kim ola olmaysan, bir kim ola olmaysan deyapti. Men qana qilib operatsiya qilib 8 ta apparatni oldiraman. Davlatga, prezidentga, vazirlikka juda katta rahmat. Bir oyda 4 marta operatsiya qilishdi. Davlat to'ladi. Endi bu yaqin men qana qilib qolaman? Sud adolatli bo'lyaptimi? Endi men ko'pam sudga qatnashmaganman, bilmasam endi bir adolatli bo'lyapti deyap, bir adolat bo'lmayapti deyapti. Talabingiz nima sizga? Meni talabim men summa yozganman arizamga shu summani bersa men qizimga yedirib ichiraman. Sanatoriyaga borib fizioterapiya litseniya ol deyapti. Davolatmoqchisiz? Davolatmoqchiman. Shunga pul kerak. Endi sanatoriyaga olib borgan endi birinchi gruppa bo'lib chiqdi. Endi o'zini pensiyasiga qo'ysam, o'zini pensiyasiga dori-darmon olyapman. Pensiyamni yetiryapman. Qildiraman, o'sha 8 ta apparatni olishni aytdik.
jabrlangan. Aşağıdan kelgan odamni ortada turib olib, bu yerda oddiy xalq amonga qo'l qo'yib qo'yinglar. Ha nimaga bu qo'l desam, 5 milliondan olganliklar haqida deganda sotda haq qo'l qo'ygan. Bu yerda sudda kecha kuni aytayapti, Bo'z tuman sudida bu haq anaqa nima deydi? Biz qo'l qo'ydirganmiz, mana o'zlarini bir anaqa dodostonimiz yo'q degan narsaga qo'l qo'yib bergansizlar, bunaqa qilib yana to'plan qilyapsizlar degan gaplarni gapiryapti advokatni. Endi baytda odam o'lib ketadi, 5 milliondan bular qo'l qo'yib beradimi? Bu jinniga ham ayonku. Men shunga hayronmanki, bular bilmayman endi qani bu sudi boshqasi bu yildan bu yilga o'tdi, yoz keldi. Hali mana 10 ga aytilgan, hali necha soat? 12 yillar, 11 12 yillar. Hali bir e'tirozingiz nima sizlar? Men e'tirozim o'sha avariyada 10 ta odam o'lgan edi. 43 tamiga odam bo'lgan, qolgani nogiron bo'lgan. Endi bu 10 ta odamni hisobga oladigan bo'lsa, meni akamiz 4 ta farzandi bor. 4 tadan farzandini oladigan bo'lsa, 40 ta bola yetim qoldi degan. Bu endi yetim qolgan bolalarni kelajagi bor, boshqasi bor, yemoq ichmog'i bor. Bo'lsa mayli o'lgan o'lib ketdi, boshqa o'ldi. Moddiy ma'naviy ziyon qoplasin. Qoplasin. Gap yo'q. Endi mana hozir ashi akam ikkita qizi oyiga 500 mingdan chevarchilikka shunday ustasiga qoldi. Endi qolganini qo'yavering. Oddiy bitta realni ana qiladigan bo'lsa, oladigan bo'lsa 500 ming so'mdan endi bu yerda akamni qo'shib uyida moli ham qolmadi, tovug'i ham qolmadi, qo'yi ham qolmadi. Nima uchun? Mana shu avtoyo'l avariyasining orqasida. Endi buni ortida kimlar turibdi? Necha yil bo'ldi? Bu pul ajratilgan, qancha summa ajratilgan, bularni hammasini shunday tepaga olib chiqsin, yuzaga xalqqa ko'rsatsin. Buni qaysidir bir qurilish boshlig'iga to'ngamasin, boshqa qilmasin. Mana ashu avariya oldindan bir abituriyentlar Toshkentdan kelayotganda ota bola ham o'lgan ekan, bir yil oldin. Nimaga ashu paytda ham qilmadi, undan keyin yana qilmadi? Bu avtoyo'lni nima deydi, qurilishi pul ajratgan bo'lsa ajratib qilardi. Bun tepasida turgan ashi kattalar dushash kerak. 4 yil qamaladi dedi, 1 yilni ichida olib ketaman dedi. Senlarga bir so'm pul beraman, nima qilishyapsizlar? Nima aytdi o'sha gap? Advokatmi? Advokat. 4 yil qamaladi dedi. Yo'l boshlig'ini advokat. 1 yilda chiqarib olamiz dedi. Hozir sen dedi, davoying bor deb men bergan pulimizni olmasang dedi, 1 yilda chiqarib olamiz. Ash pul deb olmaysan dedi. Qaysi pulda aytmoqchi? Biz yozgan arizadagi. Davoyim yo'q deb turib, 1 millionga yo 2 millionga ko'n dedi, davoyim yo'q dedi. Ko'pchilikda shunday qilib, xullas arizasini nima qildi. Lekin biz shu holatimizga bizga 1 million 2 million nima bo'lmaydi, to'g'rimi? Men seni og'irga olib boraman dedim. Desa, senga ancha muncha pulni nima qilib bo'lmaydi, degan ashu kishi doim men bilan. Qancha berishini so'radingiz, sudda so'radingizmi? So'radim, ashu moddiy yordam asan 1 yil qancha daromad topardim. Sog'lig'imni hisobga olib turib, 30 million yozdim men. 30 million yozdim. Bermasin, faqat ashu apellyatsiyani chamalab turib, apellyatsiyaga qancha kerak? Talab qilgan narsani, so'ragan narsani, uni sud o'zi ko'rib chiqib, huquqiy bahosini beradi. Moddiy yillik moddiy yordamimni bersin deb, masalan, sog'lig'imni tiklashga, oilamni baxtishi, men sog'lig'imni tiklashga 1 yilligimni hisoblab ko'rib turib, masalan, shu 10 milliondan tashqari kishi bilan qilmadim. Shu 6 oydir mobodda qo'shdim. Bu yerda 6 oydir qo'shib turib 30 million dedim. Mana operatsiya qilaman, yemoq ichmoqim, bola chaqamni biz nima uchun chiqdik, oilamizga yordam bo'lsin dedim. Lekin bu odam menga shu yerda gapirib 4 yil qamaladi dedi. 1 yilda chiqarib olaman dedi. Lekin bu sen dedi 1 million yoki 2 millionga ko'nmasang, o'zing bilasan dedi. Bo'ldi dedim, men qaytmayman dedi. Masalan, yosh qizlarimiz nogiron bo'lib hozir bir yerda yotsa, kim xohlaydi, qaysi ona xohlaydi? Masalan, men qizimni qanaqa qilib tuzataman? Bitta mablag' yo bittasi xabar olmadi. Yo borgan yo'q, mana dekabrda 26 dekabrda pensiyaga tushganmiz. Haligacha 2004 yil qizim yotibdi to'shakda. Qachon operatsiya bo'ladi deb. Og'ir bo'lyapti, sim qo'ygan, yordamchi qo'ygan, mayli doktorlarga rahmat. Birinchi o'rinda. Ashu 10 million bergan bo'y hali xabar olgan yo'q. Bular gapirmaymiz deyapti. Hammasi avtobus ichida bo'lgan. Hammasi cho'loq bo'ldi, nogiron bo'ldi. Ko'plar onasiz, xotinsiz qoldi yoshlar. Qanday yo'lni o'nglamadi? Qaysi vijdonsiz ashu bir kunda o'nglavardi yo'lni? Kechasi bilan qivardi. Necha yil ashu bo'zda ishlagan bo'lsak, paxtasini tergan bo'lsak, mashinalar ko'rmi? Ko'rgan yo'lni boshliqlari.
Men ishlaganman, sheriklarim hammasi o'lib qoldi. Meni qizim borganimizda yo'lda bilardi. Hozir shunaqa chiroyli qilib qo'ygan yo'l. Mablag' bor ekan, ajratilgan pul bor ekan. Nohat ekan ashini qilmadi. Qancha odam o'ldi? Qancha onasiz to'rtta bolali yoshlar qoldi, go'daylar qoldi. Kim unga javob beradi? Javob bersin. Biz aytyapmiz, bo'pti, yaxshilikcha hal qilsin, doktorga yotqizsin, davolatib bersin. Qamalib juvormay bo'lib ketmasin dedik. Nohat ekan shu paytgacha bir bo'lmaydi mana, mana shu yilga kelyapti. Dekabrda bo'lgan. Qadir, bir yil bo'ladi. Mana bir yil bo'ladi. Noyabrda bo'lgan bo'lsa qani? Qaysi bizga yordam beradigan odam bor? Kim chiqadi? Prezidentdan qo'qib yo'ldi qivordimi? Kimdan qo'qib yo'ldi bir chekada qonlarini yuvib, hammasini o'rni o'rniga qo'yib joylarni qivoribdi. Mana bordik, har juma bo'zi sutida bo'ldik. Yo'lda chiroyli qivorgan. Kimdan qo'qdi? Qani aytsinchi? Qamoqda o'tiribdi, qamalib ketsa senlarga bir so'm yordam bermaydi, deyapti. Asha advokatlar aytyapti. Biz kimga boraylik? Aytsin. Mayli, biz qo'limizdan kelmayapti desa, prezidentiga boramiz Toshkentga. Asha qabuliga bizni kirgizar. Biz ilojsiz qoldik. Biz kimga qilma qilamiz hozir? Kimga boramiz, boshimiz uramiz. 6 oydan beri dedi, begunoh o'tiribdi asha odam dedi, olib kelar. Begunoh o'tirgan bo'lsa, dedimki, 6 oyga kuygan bo'lsa, 6 oy enasiz o'tirdi dedi. 6 oy dard chekib o'tirganlarga iching og'rimaydimi desa, ha, u gapirganlaring ertadan keyin so'z oxirida bilinadi dedi mansabdor. Uyma yur ko'rsin, kirsin uylarimizga, sharoitlarimizni ko'rsin. Nima bo'lib yotibdi, qanaqa yotibdi? Hali ham asorati bo'lyapti aka. Men kelmayman dedim. Qarang, kelmayman desa, bitta milisha borib, aytyapti, kasal bo'lsa iskorga sopki, unamasa to'sqinlik qilsa, kishan sopki debdi. Men aytdim, unga qo'la olyatdim dedim. Nima kasalsiz aka? Nima shu yuradi, qanchalik boshlanadi. Qancha hafta variyasi bormi? Men o'zi ashim o'tgandan berdi, qancha. Ayolingiz o'tgan? Ha, o'tgan. Qarang, nima kerak buni ota o'yindi. Eplayamasin ber bir o'g'il balani zo'riga chaqirsin bularni. 10 da kelaman, masjidda uchrashamiz deb qo'ysin, to'g'rimi? Bu boshlanani miyapti hammasi. Lekin javob beradi nariyoqda. Kirishdim, nima bo'lsa bo'ldi. Udida sirat bergan bola bor ekan. Aytdim, maynaqa dedi, 4 ta balamni qop ketdim, ko'mir yo'q edi deni. Kecha o'sha ko'mirga yordam berib turdilar. Uning ichida 40 bo'ldi. Marakasi oldi 20 bo'ldi. Bo'ldi, bo'ldi dedi. 2500 so'm. Bolam, ukam bolalari, mana bitta kelinim 5 ta bolasi bilan mashinada avariya bo'lib, ashatda, ash vaqtida o'lgan. Men shuning uchun men haqiqat talab qilib, sud-masud yuribman. Ukamni vakolatini men olganman. Olishimga qaramasdan bu yo'l anandaqasini advokatlari hozir meni bu o'yindan chiqarmoqchi bo'lishib, ukamni ham o'rtaga qo'shdi, mayli. Ukamam kelsin, gapirsin. 5 ta bola bilan qolishdi o'zi bo'lmaydi. Avvalambor bu ish bo'lmasligi kerak edi. Bo'lgandan keyin men oxirigacha dakansa, bu haqiqat talab qilib chiqyapman. Haqiqat. Endi yana gapirsam, sud bo'yicha nima fikringiz sud jarayoni bo'yicha? Sud jarayoni bo'yicha meni asha yo'lchilarda advokati otini bilmayman. Ana shu odam bilan juda meni juda anandaqa nima bo'lyapti? E'tirozim bor. Men suddan qoniqmayapman. Umuman suddan qoniqqanim yo'q. Iloji boricha haqiqatni yuzaga chiqarishsin. Adolatni ko'rsin demoqchi. Adolatni ko'rishsin. Yo'l qurilish firmasidan da'voingiz nima talabingiz? Undan talabim juda katta. Nimaga endi o'sha vaqtida 10 yildan beri bo'lmagan yo'l, bu avariya bo'lib, bu nechta odam jabr ko'rib, nechta odam o'lib ketadi-yu, bir kechada qilib qo'yadi. Shunga meni o rahbarlari ham sudga kelsin, sudda javob bersin. Lekin qamalmasin bular. Nimaga? Bular oddiy ishchi ekan. Uni ham tayiga yetdim, oddiy ishchi. Bizga kerak emas ular. Rahbarlari asha o katta miqdorda pul yeb o'tirgan rahbarlari javob bersin. Men haqiqat izlab keldim mashetgacha. Bundan keyin ham oyog'im yetgan yerigacha boraman.